Assalomu alaykum, Gilamlar olami YouTube kanali kuzatuvchilari, bizni Xudo xolasa layklarda bosib kuzatib turgan obunachilarimiz, bugungi videomizda ko'rishlaringiz mumkin. Xudo xolasa готовый gilamlarni birma-bir sizlar qilib tushuntirib o'tamiz. Xudo xolasa videomizni oxirigacha ko'rib turasizlar, sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni yetkazib berishga harakat qilamiz. Layklarda bosib tursanglar, Xudo xolasa sizlarga birma-bir shu joyda ko'rib turganlarim, bu joyda ko'rib turganlarim narxlarini birma-bir tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Alaykum assalom, aka, yaxshimisiz? Aka, qaysilar ko'rsatamiz bugun? Готовый lar Готовый ko'rsatamiz. Gilom eni 3 metrli, uzun 6 metr, qalinligi o'ta qalin, Yek zavodiniki. Mana ko'rishingiz mumkin, brend zavodniki. Gullarga orqalari tinib o'tgan, kanopli bo'ladi orqasi. Eni 3 metr, uzuni 6 metr, 75 ming so'mdan. 75 mingdan 75 kvadrat. Mingdan qilib beramiz kvadratini. Zo'r. Har xilidan bor. Har xilidan bor, har xil Razmeri ham gullari bor, bor, razmerlari bor. Razmerlaridan ham bor. Gap yo'q, zo'r. Keyingisi qanaqasi bo'ladi Keyingisi aka? 3 ga 5. Ha, xuddi shuni razmeri kichkinarog'i. Ha, xuddi shuni razmeri kichkinarog'i. Razmeri kichkinarog'i, xuddi shuni, gap yo'q, zo'r. Bu ham 75 mingdan Bu ham kvadrati. 75 mingdan. Qalinligi o'ta qalin, buni ham mana qalinligidan ko'rsatishingiz mumkin. Qalinligi o'ta qalin, bu ham Yek zavodiniki, brend zavodniki. Bitta xijolat qilib qo'ymaydi ishlatishganda. Buni ham narxini 75 mingdan qilib beramiz. Zo'r. Aytib o'tganimizdek, har xil razmeridan bor. Har xil razmerlari bor. Bunisi qanaqasi endi aka? Keyingisi 3 ga 4. 3 ga 4, aha. Bu ham Yek zavodiniki. Dizayni sal farq qilar ekan. Dizayni har xillari bor. Buni razmeri 3 ga 4 bo'ladi. Buni ham 75 mingdan qilib beramiz. 75 mingdan. 75 Puli bir xil, mingdan. Xudo Puli bir xohlasa. xil. Puli bir xil. O'zlari Yek yoqqan zavodiniki. tanlab tanlab olsa Tanlab bo'ladi. tanlab olishsa bo'laveradi. Olsa bo'laveradi, Xudo xolasa. Bu tarafdan ham готовый lar bor, Bu a? tomondan готовый lar bor. Готовый lar bor. Готовый gilomlarimizga 30% chegirma скидка qo'yib berganmiz. Eng arzoni nechi puldan boshlanadi kvadrat? Gilomda eng arzoni 35 mingdan kvadrat. 35 mingdan boshlanadi. 35 mingdan boshlab ketaveradi. Ketaveradi. O'zlari xohlagancha qilib beraverasizlar. O'zlari xohlagancha cheksiz miqdorda qilib beramiz. Qilib berilaveradi. Bu tarafdagilar ham ko'rishlari mumkin. Qalin, yupqa, xullas xilidan bor. Kelsa Xilidan bor. chiroyli qilib Kelsa chiroyli bitirib beramiz beraverasizlar. ishlarni. Bu tarafda ham mana hali ochilmaganlari ham bor ekan. Bu tarafda endi metrajlar Bu ekan. tomonda метражный lar. Bu nechi? 3 metr. Bular endi 3,5 metrli. 3,5 Bularda ham aha. 75 ming so'mdan cheklanmagan miqdorda xarid qilishsa bo'laveradi. Hammasi bir xilda. Hammasi bir xilda. Hammasi. Детский lar ham 75 mingdan. Детский lar ham 75 mingdan. Ko'proq olishadigan bo'lsa bog'chalarga Ha. Xudo Yana xohlasa qilib beriladi, picha yo'li chiroyli bor, narxda. tushib beramiz, ozroq yo'li bor. beriladi. Bular nechi puldan? Bular ham 75 mingdan. 75 ming ularchi дорожка lar. Bular 45 800 so'mdan metri. 45 800 so'mdan, Xudo xolasa kelib tanlab olsalaring bo'ladi. Tanlab tanlab olsa Tanlab bo'ladi. tanlab olishsa bo'laveradi. Bu tarafda mana tayyor gilomlar bor, bitta метражный lar bor. Klientlar o'zlari sekin-sekin Xudo xolasa 80 ko'rishyapti. дорожка larimiz kelgan yangi. Har xilidan bor ekan. Har xillaridan Har keldi. xillaridan bor. Bemalol kelib olsalaring Tanlab bo'ladi. Bu tanlab pastdagilar nechi puldan? Bular ham 75 mingdan. Bular ham 75 Yek zavodiniki. Qalinligi o'ta qalin bular. Qalinligi zo'r. Bular Bular готовый gilomlar bor. Aha. Har xil razmeri, Har har xil xil guli razmerda, bor. har xil разведка lari bor. Xudo xolasa zo'r, gap yo'q. Bu tarafdachi endi Bu aka? tomonda ham bor. Bular ham 75 ming so'mdan. Kvadrati endi 4 metrli bo'ladi. 75 mingdan xarid qilishlari mumkin, cheklanmagan miqdorda. Xarid qilsa bo'ladi. Xudo xolasa taftin palos. Taftin paloslar bor. Taftin paloslarimiz ham 75 mingdan. Gullarni har xil assortimentlarini olib kelib qo'yganmiz. Xudo xolasa bulardan tanlab Xudo tanlab xohlasa olishsa tanlab bo'ladi. tanlab olishsa bo'laveradi bularni. Ham cheklanmagan miqdorda. Cheklanmagan miqdorda bor. Xudo xolasa mana klientlar ertalabdan Xudo xolasa kelishni boshlashdi, tanlab tanlab olib ketishyapti. Ba'zan Ularga qalin yoqqan xohlagan uchun qalin variantlar bor. Qalinlari zo'r. Дорожка lar bir xil Дорожка bir xil ololmaydi, bir xil дорожка lar дорожка lar bor. Дорожка lar aka. Hop, дорожка lar bulari 75 mingdan, bulari 130 mingdan, Hop. 180 ming, 120 ming. 120 ming. 120 ming, eng chekkadagi. Aha, zo'r. Gap yo'q, Xudo xolasa. Bu скидка lar nechinchigacha Скидка lar bo'lyapti endi 20 aka? Avgustgacha cho'zilib qo'ydik. 20 avgustgacha. Bugun 5 avgust. 15 kun 15 kun vaqtlari vaqtlari bor yani, bor. kelishaveradi. Vaqtlari bor. Kelishsa Xudo Bu xolasa tomonni ham ko'rsatamiz. beraverasizlar. A? Bu tarafda qanaqalar? Bu tomonda asosan метражный, endi 80 santimetrdan boshlab 5 metrgacha bo'lgan metrajlarimiz keldi. Kelib tanlab tanlab olishaveradi, cheklanmagan miqdorda. Uzunligi zo'r ekan. A? Uzunligi zo'r. Uzunligi zo'r. Qolganini cheksiz qilib beraverasizlar. Qolgani Metrini. cheksiz. Metrini cheksiz qilib berilaveradi. Bu tarafda ham bor, bu tarafda ham bor. Xudo xolasa дорожка lar bor ekan. Bir xil qilib olaman deganlarga Xudo xolasa chiroyli qilib qilib berishadi. Bular qanchadan endi aka? Hop, bular 180 mingdan tanlab olishga. Tanlab olishga zo'r. Bu Qalinligi chekkalari o'ta bunaqa qalin, chekkalari ko'jarli bo'ladi, Yek zavodiniki bo'ladi. Mana oddiy naqasi ham Ipakli bo'ladi. Paxta bu. 100% paxta. Polester. Zo'r. Mana ko'rishingiz mumkin, Yegi zavodiniki. Zo'ridan, xudo xohlasa. Zo'ridan birinchi zavodniki. Prada degani Yegi zavodniki. Zo'r. Gap yo'q. Bu tarafda avalnilar ham bor. Bu tomonda avannilar bor. Mana avanni ochiq bitta ko'rsatishingiz mumkin. Eng kichkinasidan eng kattasigacha bor E, ekan. 1ga 1.5dan boshlab 4ga 5 gacha bo'ladi avanni. Xohlagan razmerlarni topib beramiz. Xudo xohlasa. Cheklanmagan miqdorda. Chiroyli qilib berilaveradi. Bu tarafdagilar qanchadan bo'lyapti? Bu tomondagilar 130 mingdan. Hammasi. Hammasi. Detskilar ham. Detski qalinroq shekilli. Ha, bu. detski qalini. Qalin, ha? Zo'r. Gap. Bu tomondagilar 160 mingdan. Bu taraf 160 ga 130. Ha, 130. kelib tanlab olishaveradi o'zlariga ma'qulini. Xudo xohlasa. Ochilmagan hali gilamlar ham bor, bemalol kelsalaring, xudo xohlasa sizlar uchun ochib ko'rsatiladi. Avalnilarda ham xilidan bor ekan. Pullaringga yarashasini razmeri tushadigan, xudo xohlasa. Cheklanmagan Olib miqdorda kelsalaring bo'ladi. olishaveradi. Keyin ko'proq olganlarga skidka bonuslar Skidka bo'lyapti bonus aka. bo'lyapti. 3 Bo'lyapti. milliondan oshgan xaridga bepulga avanni qo'shib beraman. Avalni qo'shib berasiz. Gap yo'q. Zo'r. Xudo Faqat xohlasa. like bosib obuna bo'lib kelgan bo'lsa, o'zidan o'zi kelib 3 milliondan oshiq xarid qilib avanni bering desa berilmaydi. Gap yo'q, zo'r. Manzilimiz Marg'ilon shahar Kaminat bozori, Tilla bozorini to'g'risidan kirganda Chap qo'lda birinchi do'kon. qo'lda birinchi do'kon. Mana bu Xudo yerda endi 3 xohlasa. metrliklar bor. Har Bulardan xil 75 assortiment ming bor, a? assortiment har xili bor. Kelib Assortiment tanlab har xili tanlab bor. olishsa bo'ldi. Ko'nglangga yoqqan xudo xohlasa tirs tirs aytasizlar, uyga borib Uyga borib o'rnatib, o'zimiz qilib beramiz. Chiroyli qilib, Hammasini avello qilib. xizmati chiroyli qilib xudo Bepul. xohlasa qilib beriladi. Bemalol aloqaga chiqsalaring. 4 milliondan oshgan xaridga mana shu avanni bepulga qo'shib beraman. Gap yo'q, zo'r, kam bo'lmaydi xudo xohlasa. Ana Bu tarafda bag'ri qanaqalar bor endi aka? 20 ming, 30 ming, 40 ming, 50 ming, 60 ming, 70 ming, 100 minggacha bo'lganlari kelgan. Mana bu tomonni ham ko'rsatishingiz mumkin, bu tomonda ham bor. Bu tomonda ham bor, xudo xohlasa. Bemalol. Bu tomonda aloqaga gatoviylar chiqsalaring. 70 mingdan tanlab olishga kvadrati. Zo'r. Endi ko'pchilik Kelishaveradi. manzil so'raydi. Pastda nomerlar qoldirib qo'yapmiz. Bemalol telefon qilsalar, lokatsiyalarni tashlab beriladi. Videomiz oxirigacha ko'rib tursalaring manzili ketadi. Video qilmasa bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Manzilimiz Kaminat korzinkasi, Kaminat kirib ketaverish aka kirganimizdan keyin bu yerda bayram aka, bayram shashixonasi bor, bu yerda Saxovat market bor. Saxovat marketdan aka to'g'ri kirib ketganingizda chap qo'ldagi gilam magazin, o'sha gilam magazinda skidkalar davom etyapti. Mana shu yo'ldan kelganlarda mana kelyapsizlar aka, bu yerda butkamiz bor. Aka butkamizda shuni chap qo'lga bitta burilganingizdan keyin aka, mana biz aka gilam mazamiz, mana shu yerda skidkalarda bombalari, zo'rlari bo'lyapti. Aka 20